bir shoir do'stimiz yangi yil kechasi qor bobo bo'lib bolalar uyiga borib derazani tagida turgan boladan bolajon yangi yilga nima xohlaysan nima sovg'a istaysan deganlarda menga onamni topib bering deb aytgan so'zlari yuraklariga sanchilib bu she'rni yozgan ekanlar kuni kecha internetda bu she'rni o'qib biz ham ta'sirlandik va ozgina ijod qildik bu ijodimizdan zora yuragi tosh onalarning <imitation> ozgina ko'ngli yumshasa deb umid qildik yasab bering bir varrak kulcha non yopib bering qiynalib ketdi yurak onamni topib bering qiynayverar alamlar yig'layverar qaramlar janobi muhtaramlar onamni topib bering qiynamayman uni men tug'ildim qay kuni men o'tinaman shuni men onamni topib bering mayli so'kib ursa ham chimchilasa yulsa ham yomon ona bo'lsa ham onamni topib bering mish mishning mishi ko'pdir yirtqichning tishi ko'pdir otamning ishi ko'pdir onamni topib bering kep qoling kep qoling farzand tekin mehrsiz unmas ekin vatan ham onam lekin onamni topib bering bormi vijdon iltimos ahli inson iltimos qorbobojon iltimos onamni topib bering onamni topib bering Onamni